Davom etamiz. Poytaxtimizda global harakatlarga yoshlarni jalb qilish mavzusida yoshlar huquqlari bo'yicha butunjahon anjumani o'z ishini boshladi. Tadbir davlatimiz rahbarining Birlashgan Millatlar Tashkiloti inson huquqlari bo'yicha kengashining 46-chi sessiyasidagi nutqida ilgari surilgan va xalqaro hamjamiyat tomonidan qo'llab-quvvatlangan tashabbus asosida tashkil etildi. Unda 30dan ortiq xorijiy davlatlarning vakillari qatnashyapti. Video murojaatlar, ekspertlarning qimmatli onlayn fikrlari, faol yoshlar nuqtai nazari, ilmiy tadqiqotlar natijalari. Bularning bari global harakatlarga yoshlarni jalb qilish mavzusidagi xalqaro konferensiyadan mustahkam o'rin oldi. Yanada aniqroq aytadigan bo'lsak, mamlakatimiz rahbarining Birlashgan Millatlar Tashkiloti inson huquqlari bo'yicha kengashining 46-chi sessiyasidagi nutqida ilgari surilgan va xalqaro hamjamiyat tomonidan qo'llab-quvvatlangan tashabbus asosida tashkil etilgan ushbu nufuzli konferensiyada 500 ga yaqin ishtirokchi, shu jumladan 30dan ortiq xorijiy davlatning 150dan ziyod vakili qatnashyapti. 5-6 avgust kunlari prezidentimiz Turkmanistonning Avaza shahrida Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining 3-chi maslahat uchrashuvida kelgusi yili yurtimizda Markaziy Osiyo yoshlar forumini o'tkazish taklifini berdi va ayni fikrlar barcha qatnashchi davlatlarning liderlari tomonidan iliq kutib olindi. Ezgu maqsadlar ko'zlangan forum Markaziy Osiyoning kelajagi bo'lgan yoshlarimizni vatanparvarlik, siyosiy yetuklik, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash kabi qator maqsadlarni ko'zlagani bilan ahamiyatli. Alohida ta'kidlandiki, bugun O'zbekistonda so'nggi 5 yil ichida kelajak vorislariga taalluqli keng qamrovli islohotlar olib borilmoqdaki, jarayon tez sur'atlarda davom etmoqda. Mamlakatimizda so'nggi 5 yil ichida bu borada qator qonunlar, prezidentning o'nlab farmonlari, qarorlari va hukumat hujjatlari qabul qilindi. Jumladan, inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi milliy strategiyasi va 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini 2021 yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida amalga oshirish bo'yicha davlat dasturi. Shuningdek, prezidentimizning 5 ta muhim tashabbusi doirasida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlarni alohida qayd etish joiz. O'zbekiston tajribasi. Bu borada bizning dunyoga ko'z qilarli, e'tiborga molik jihatlarimiz ko'p. 2017 yilda Oliy Majlis Qonunchilik palatasida yoshlar masalalari bo'yicha komissiya tuzildi. 2020 yildan boshlab Oliy Majlis palatalari qoshida yoshlar parlamentlari faoliyati yo'lga qo'yildi. Butun dunyoda 2 milliarddan oshiq yoshlar bo'lsa, ta'kidlandiki, ulardan bor yo'g'i 2.6% yosh deputatlarni tashkil etadi. Bizda bu ko'rsatkichlarni yuqoriligi o'sha Oliy Majlis Qonunchilik palatasi tarkibidagi, misol uchun, 150 deputatdan 9 nafari, ya'ni 6% yoshlar bo'lganligini alohida ta'kidlab o'tildi va hozirgi kunda umuman butun dunyoda yoshlar soni o'sib borayotganligi, jumladan bizning mamlakatimizda ham yoshlar soni o'sib borayotganligini inobatga oladigan bo'lsak, yoshlar bu katta bir kuch, barchamizga ma'lum. 2 mana palata huzurida yoshlar parlamenti tashkil etildi. Senat huzurida va Qonunchilik palatasi huzurida alohida yoshlar parlamenti tuzildi. Hamda Qonunchilik palatasi huzurida yoshlar komissiyasi ham o'zini faoliyatini yurityapti. Mana bularning barchasi qabul qilinayotgan qonunlarda yoshlarni o'rnini ko'rsatish, ya'ni yoshlarni huquq manfaatlarini himoya qilish, ularga yanada kengroq imkoniyat yaratib berishdi, imkoniyatni yaratib beradi. Bundan bir necha, demak, oy muqaddam butun dunyo parlamentlararo ittifoqi raisining tashrifi jarayonida ham bizda mana yangi tashabbus oldinga surilmoqda. Men parlamentda yoshlarni qo'llab-quvvatlayman g'oyasi ilgari surildi va bu g'oya asosida yoshlarni, demak, parlament hayoti bilan yanada tanishtirish, Qonunchilik palatasi deputatlari va yoshlar parlamentini ustoz-shogird tizimi asosida biriktirgan holatda birgalikda ishlashni bir mexanizmlari ishlab chiqilmoqda. So'nggi yillarda butun jahonda yoshlar masalasi tobora globallik kasb etib kelmoqda. Jumladan, sayyoramiz aholining 30%ini ham aynan yoshlar tashkil etadi. Mazkur konferensiyani o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad ham ularni o'ylantirayotgan savollarga birgalikda javob izlash. Birlashgan Millatlar Tashkilotining barqaror rivojlanish maqsadlarini amaliyotga tatbiq etishda yoshlarning ishtirokini muhokama qilish, ular huquqlarini samarali himoya qilish hamda siyosiy faolligini qo'llab-quvvatlash yuzasidan fikr almashish, ta'lim olishi, ish bilan ta'minlanish, sifatli tibbiy xizmatdan foydalanishi uchun zarur chora-tadbirlar ishlab chiqish, yoshlar o'rtasida gender tengligini ta'minlash, ularga oid xalqaro va milliy darajadagi faoliyatni kelgusida yanada rivojlantirish bo'yicha takliflarni shakllantirish, huquqiy himoyasi uchun mavjud xalqaro va mintaqaviy vosita va mexanizmlarni umumlashtirishdan iborat. Yoshlar masalasida davlatingiz rahbari hech bir jihatni ko'zdan qochirmayapti. Bu ayni yo'nalishdagi vazifalarning ijobiy natija berishida muhim o'rin tutadi.
Şu orunda ta'kidlashni lozim topdim. O'zbekiston tomonidan bildirilayotgan fikrlar, tashabbuslarni qo'llab-quvvatlaymiz. Ilgari surilayotgan g'oyalar butun jahon mamlakatlari uchun birdek ahamiyat kasb etadi. Ushbular hisobga olinib, global harakatlarga yoshlarni jalb qilish bo'yicha deklaratsiyani qabul qilishda barcha takliflar inobatga olinadi. Konferensiya o'z ishini yalpi majlis va sessiyalarda davom ettiradi. O'z navbatida konferensiya yoshlar huquqlarini nafaqat milliy, balki mintaqaviy va xalqaro darajada himoya qilishda keng imkoniyatlar yaratadi. Konferensiya o'z ishini davom ettiradi. Yakunda global harakatlarga yoshlarni jalb qilish bo'yicha deklaratsiya qabul qilinadi.